Assalomu alaykum do'stlar. Bugun yana Samarqand shahar aholisi maskanida yangi qurilgan 16 qavatli uylarning 11-chi qavatda joylashgan 3 xonali 90 metr kvadratga ega bo'lgan uyimiz obzorini ko'rsatib beramiz. Ushbu uyimiz xo'sh bu kirish eshigimiz hisoblanyapti. Kirganda o'ng tarafda hojatxona, yuvinishxonasi umumiy qilingan. Qarama-qarshi tarafda mehmonxona. Undan keyin kattalar yotoqxonasi, to'g'rida bolalar yotoqxonasi va kattalar yotoqxonasi qarama qarshi tarafda oshxonasi joylashgan. Keling, mehmonxonadan boshlaymiz. Bismillah. Qarama qarshi tarafda hojatxona va yuvinishxonasi umumiy qilingan. Bu yerda kattalar yotoqxonasi o'zining ochiq balkoniga ega va oshxonamizda ham ochiq balkon bor. Bu yerda bolalar yotoqxonasi. Aytgancha bu yerda uylar hammasi derazalari temir panjara bilan o'ralgan. Bu uyimizni derazadan tashqi taraf ko'rinishi. Demak azizlar, ushbu uyimizni boshlanish bahosi 50 ming so'm so'ralyapti. Albatta savdosi bor. Albatta qo'ng'iroq qiling va biz bilan bog'laning.